Hammaga assalomu alaykum. YouTube'dagi mani go'zal jononalarim, Instagramdagi jononalarim, hammanglar yaxshimisizlar? Qaranglar, onlayn dars qachon bo'lishini so'ragan ekansizlar. 15-iyun kuni boshlanadi. Judayam zo'r bo'ladi. Ovqatlanish tartiblari, intim gimnastika, gigiyenalar, korreksiya figura, mashqlar va judayam ko'p ayol kishi uchun kerak bo'lgan ma'lumotlar beriladi. Judayam shirin va mazali taomlar tashlanadi, o'shalarni yeb olsangizlar va qanaqa detokslardan foydalanish kerak, qanaqasidan foydalanish kerak emas. Kurs judayam qiziqarli bo'ladi. Kurs bir oy davomida bo'ladi. Yana 10 kun qo'shib beramiz, общий hisobda 40 kun. Kun davomida man ko'pincha telefonga javob berolmayman, asosan kechqurun yozaman. Shuning uchun mani Telegram kanalimga obuna bo'lib olinglar. Jononalar deb yozsanglar chiqadi va Telegramdan.